Ona, O'zbekistondagi barcha мужик lar sizni o'g'lingiz deb. O'sha barcha мужик lar nomidan, onajon, sizga man bir narsa mana hadya qilaman. Assalomu alaykum, мужики, yaxshimisizlar? Мужик lar eng yaxshi ko'rgan insonim, eng yaxshi sevayotgan insonim u kim? Ona. Onamga inshaalloh hadya olgani keldim. Endi onam juda ko'p yig'latdim, juda ko'p xafa qilganman, bilasizlar. Endi onamni xursand qilish uchun hamma narsaga tayyorman-da. Onamga xat yozgandim. Sinovli kunlar kelib qolgan vaqtda. Ona, O'zbekistondagi barcha мужик lar sizni o'g'lingiz deb. O'sha barcha мужик lar nomidan, onajon, sizga man bir narsa mana hadya qilaman. Mana onamni ona ham keldi. Birgalikka inshaalloh barcha мужик lar nomidan onamga sovg'a beramiz. Bu sovg'ani borga номер один ni hammani onasiga nasib qilsin inshaalloh. Bozorga chiqibdi qulpinay, yetkazdi xudodan aylanay, ilinib ilinib olvolay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, Onajon! onamni ko'rgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan, bag'riga bosadi jon bilan, aytadi: "Keldingmi, jon bolam?" Onamni ko'rgani boraman. Onam, onam, onam jon onam. Alhamdulillah, oilalarimiz surat yozilgan inshaalloh. Ona. Mana Madinani o'zi, Makkani o'zi kisvasi, onajon. Assalomu. Bu hammasi мужик lar nomidan inshaalloh. Sizga xat yozgandimi ichkaridan turib, siz O'zbekistondagi hamma мужик lar sizni o'g'lingiz dedim-ku, onajon. Мужик lar keling, keling. Мужик lar endi siz Xudo xohlasa bitta duo bering. Bismillahirrohmanirrohim. Shu sovg'ani menga beribsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Onajon, butun dunyo sizlarga qarshi chiqsa ham, ona sizlarga qarshi chiqmaydi hech qachon. Мужики, sizlarni yaxshi ko'raman, sizlar nomlaridan onajonimga. Butun dunyoda sovg'asini olib kelib bersa ham, onamizni birgina kulgicha arzimaydi yoki bir dona kulgicha. Rahmat hammalarga. Etarsan, avvalo onangni rozi etarsan. Hech qachon o'xshamas ular do'stingga, hech qachon tiqishmas somon po'stingga, deyapti. Kisva. Bu eng katta, eng zo'r sovg'a ekan ota-ona-yu, aka-uka hammasiga. Har xil o'lchamda bor ekan, eng zo'r o'lchaga gullar bilan non yoniga hammasi olib ketar ekan. Eng zo'r. Joynamozlar bo'lsa, joynamozlar bor ekan. Bu Eronga taqlagan eng sifatli joynamozlar ekan. Bunga kisva.